Qayting, dada. Qabringizni tuproqlarin qo'ydim silab. Duoyingiz olay endi kimdan so'rab. Bolam deya erkalatib baxtim tilab, bir lahzaga ostonamga qayting, dada. Xursand qilib olar edim ko'nglingizni. Qo'ymas edim mahkam tutib qo'lingizni. Xushnud etib yetim qizu o'g'lingizni bir lahzaga ostonamga qayting, dada. Negadir hech unim yo'qdek ishlarimda. Bahor, yozim, kuzim yashar qishlarimda. Men roziman. Men roziman hech bo'lmasa tushlarim.